O'qish sezoni boshlanishiga sanoqli kunlarimiz qoldi. Ko'pchilikning muammosi esa bu forma. Qizlarimiz uchun bir-birini asal bo'lgan кофточка larimiz hamda юбочка larimiz, asal oyoq kiyimlarimiz, бантик larimiz, papkalarimiz hamda ich kiyimlarimiz скидка da. O'g'il bolalarimiz uchun 320-350 ming so'mdan sotilgan kostyum chalvorlarimiz 220 mingdan. Undan tashqari esa oyoq kiyimlarimiz, papkalarimiz barchasi o'g'il qizlarimizga boshdan oyoq, ya'ni скидка narxlarda kiyintirib ketishlaringiz mumkin. Sevara Kids magazinimizni ko'pchilik biladi. Sifatli hamda hamyonbop, narx navolari esa qulay tarzda bo'lgan. O'zimizni Sevara Kids magazinimizda 1 yoshdan boshlanib 15 yoshgacha bo'lgan o'g'il qizlarimiz uchun har xil turdagi kiyim kechaklarimizdan ham topasizlar. Sizlarni magazinimizda kutamiz. Sevara Kids magazinimizda barcha tovarlarimiz турецкий hamda sifatli ekanligini biladilar. Adres so'ragan mijozlarimiz esa bizni adresimiz Bo'ston shahri, ya'ni Muqimiy darvozadan kiraverishda, bu tarafimiz esa yopiq bozor. Yopiq bozorga kirmasdan o'ng qo'l tarafda joylashgan Sevara Kids magazinimizda sizlarni kutamiz.